Avvalambor assalomu alaykum Chorva Uz kanali obunachilari. Mana bugun 2025-yil 10-mart, haftaning dushanba kuni, aka ukalar. Sizlarga 23 bosh o'zimiz местный oslarimiz bor. Sizlarni qo'ldan kelgancha videolarni qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Videomiz yoqsa, birdan like tugmasini bosib qo'yasizlar, akalar, bo'lmasa biz boshladik. Xudo xohlasa, sifatli, nasldor, zo'r zo'r buqachalar. Sifatlari o'zlaring baho berasizlar. Ular maqtash shart emas, mollar o'zlarini o'zlari ko'rsatib turibdi. Zo'r zo'r molchalar. Mana ikki tomonda bor. Sal kichkina-yu, lekin to'ni chiroyli, yoshi yosh. Aka-ukalar, obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Anchadan beri video qo'ymaganimizga aktivimiz ancha tushib qolibdi. Iloji bo'lsa, shu videoni do'stlaringizga, shu mol so'ragan aka-ukalarga, tanishlarga jo'natib qo'yinglar, akalar. Xudo xohlasa, zo'r zo'r molchalar. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada yozib ketsalaring, keyingi videolarimizda to'g'rilab ketamiz, akalar. Mollar zo'r zo'r molchalar. Endi bularni narx-navolarga o'tib qo'yaveramiz. Mollar ming maqtagan bilan ko'rinib turibdi. Bular narx-navolar, akalar, hammasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa 13 million 300 ming so'mdan xayri bor. Ichidan tanlab olishga 12 million 600 ming so'm. Eng pasti 12 million 600 mingga chiqarib beramiz, eng balandiga esa 14 million 200 ming so'm qo'yib beramiz, akalar. Menimcha yengil narx qo'yildi. Yana bilmasam, endi bular bo'ylariga o'tamiz. Bo'ylari 1.10, 1.20 oralig'ida, akalar. Videoda qanday ko'rinyapti bilmadim, lekin kichkina noslar emas. Kelib dahshat turishiga baho berasizlar. Xudo xohlasa, narxlar menimcha yengil bo'ldi. Shunaqa nos so'ragan aka-ukalarga jo'natib qo'yasizlar. Mana kelar ukalar. Manzilimiz Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Telefon nomerlarimiz 99 490 33 44. O'ta go'zallardan kelgan, xudo xohlasa. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Bizni kuzatib boringlar, xudo xohlasa bundan ham qiziq videolarimiz chiqadi.